Odatiy kunlarimning biri. Darsdan keldim. Xonamga kirdim. Ertalab qanday ahvolda tark etgan bo'lsam, xuddi shunday turibdi. Soatga qaradim. 12:45. Uyda biroz zerikkanday bo'laman. Biroz vaqt o'tsin deya o'zimni uy ishlariga urdim. Ammo vaqt ha deganda o'tmadi. Chang yutgichni oldim. Odatda buning ovozi meni biroz g'ashimga tegadi. Men baland qilib musiqa qo'yaman. Bu ham ish progressini tezroq davom etishiga, unumli va samarali bo'lishda menga yordam beradi, ham biroz zerikish degan hisni unutishimda ancha-muncha turtki ham bo'ladi. Musiqani baland qilib qo'yib, endi qo'limga chang yutgichni olgan ham edim, qo'shni mahallada joylashgan masjidning azon ovozi eshitilib qoldi. Namoz, roza, bunday tushunchalardan biroz yiroqman. Lekin har holda azonning ovoziga hurmatsizlik bo'lmasin deya musiqaning ovozini biroz pasaytirib qo'ydim. Azon ovozini tingladim. Va nihoyat muazzin azonni ham tugatdi. Men yana musiqani baland qilib qo'yib, o'z ishimni davom etdim. Ma'lum bir vaqt o'tgandan so'ng shunday bir shovqinni qichqiriqni eshitdimki, mening quloqlarimning pardasi yirtilib ketay dedi. Ko'z oldim qorong'ilashib, aqlimga sig'mas narsalar ko'z oldimda gavdalana boshladi. Men qayerdaligimni, nima qilayotganimni tushunmay qoldim. Quloqlarimda esa baland ovozning o'chganidan so'ng qoladigan mayda asoratlari, ochig'ini aytadigan bo'lsam, shildoq ovoz qolib ketdi. Biroz o'zimga keldim. Hayron bo'ldim. Nedir bo'ldiki, ko'chada baqir-chaqir ovozlari yangray boshladi. Tushuna olmadim. Darhol ko'chaga yugurdim. Ko'z oldimda ko'rayotgan voqea meni dahshatga soldi. Charaqlab turayotgan quyoshni bulutlar batamom to'sib qo'ygan edi. Qora bulutlar shunday shiddat bilan bostirib kelar ediki, xuddi butun bir dunyoni zulmat bosganday bo'ldi. Insonlar esa har tomonga yugurishardi. Nimalar bo'layotganini aniqrog'i men tushuna olmadim. Yer asta-sekin qimirlay boshladi. Uning borgan sari shiddati oshib borar edi. Men tushunmadim. Bu zilzilami yoki bo'ronmi yoki balki tornadodir. Miyamda ming xil xayol aylanardi. Men o'zimni bosa olmasdim. Men bunday voqea manzarani birinchi marta ko'rayotganim bois o'zimni hayajonimni ham, qo'rquvimni ham, hayratimni ham boshqara olmadim. Insonlar har tomonga yugurishardi. Men sizga aytib berayotgan manzarani aqlingizga sig'dirishingiz ham biroz mushkul bo'ladi. Bir tomondan shiddatli bir suvning ovozi eshitilardi. Xuddi qayerdadir sunami kelyapti. Bir tomondan esa kuchli bo'ron, xuddi qayernidir tornado yulib ketadigandek. Bir tomondan esa zilzila, tepada esa qora bulut. Bu narsani aqlga sig'dirish biroz mushkul. Insonlarning tahlikayu sarosimalarini tushuntirib bo'lmaydi. Nimalar bo'layotganini hech kim bilmaydi. Hamma xohlagan tomoniga chopardi. Nima qilib bo'lsa-da bu dahshatli voqeadan o'zini chetga olishga urinardi. Hattoki qo'lida emizikli chaqalog'ini ko'tarib yurgan ona ham bolasini uloqtirib yuborib shiddat bilan qayergadir chopib ketardi. Bu ne ko'rgilik, bu ne manzara, bu ne dahshat. Ming xil savol, javob esa yo'q. Asta-sekin zilzilaning ta'siri ham ortib bora yozdi. Ko'z oldimda baland-baland imoratlar yer bilan bitta bo'lib vayron bo'lardi. Ko'plab insonlar najot topa olmay, toshlarning orasida qolib ham ketardi. Uydan onam va singlim dod faryod ko'tarib yugurib chiqishdi. Onamning boshlari jarohatlangan, oqayotgan qon yuzlarini qizartirib bo'lgan edi. Men esa nima bo'layotganini tushuna olmasdim. Ko'chaning boshida esa otam osmonga tikilib, haykaldek qotib turardilar. Men ularning yoniga yugurib bordim. Ota, nimalar bo'layapti? Hozirgina hammasi yaxshi edi-ku, dedim. Otam esa, "Bolam, kech qoldik. Surnay chalindi." Qichqiriq ovozi yangradi. Tavba eshiklari yopildi. Endi hech kimning istig'foriyu tavbasi qabul bo'lmaydi. Intiqom kuni boshlandi, bolam. Qiyomat qoyimdir. Biz kech qoldik. Bu so'zlar quloqimni shunaqangi bir shovqin bilan yangiradiki, atrofimda bo'layotgan shovqin suron, bo'ronning ovozi ham menga eshitilmay qoldi. Nima sur? Qanaqa qichqiriq? Axir hali muddat bor edi-ku. Hali bo'lishi kerak edi-ku. Qanaqasiga kech qolamiz? Nimaga kech qolamiz?
Men o'zimdan battar qo'rqa boshladim. Shu onda mening ko'zimga na otam, na onam va na singlim ko'rinardi. Men iloji boricha panaroq joyga qochishga harakat qilardim, ammo mening qochishimga hech bir makon, maskan va hattoki imkon ham yo'q edi. Men nima qilarimni bilmasdim. Ichimda esa doim bir xayol. Nimaga men? Nimaga avvalroq shuni o'ylamadim? Nimaga? Nima uchun? Nimaga kech bo'ldi? Imkon bo'lishi kerak-ku. Nima uchun? Men shunaqanga xansirab nafas olardimki, xayolimni bir joyga jamlash tugul, xayolimda nimalar o'tayotganini ham tushunmay qoldim. Men nima qilib bo'lsa-da tirik qolishim kerak, nima qilib bo'lsa-da tavba qilishim kerak. Bunday bo'lish kerak emas. Qanaqasiga men ulgura olmay qolaman? Axir hali yoshman-ku. Nimalar bo'layapti? Eh, bu savollarning oxiri yo'q. Ammo qiyomat hech kimni kutib turmaydi. Va albatta bir kunmas bir kun qoyim bo'ladi. Va bu qiyomat mening ayni razolatga, johiliyatga berilgan paytimda, haq yo'ldan yuz o'g'irib, harom va halolni aralashtirib yuborgan davrimga to'g'ri kelib qoldi. Aybni kimdan axtarishni ham bilmayman. Shu taxlit yer yorila boshladi. Zilziladan o'pirilayotgan yer, qulayotgan binolarning toshlari har tomonga sachrardi, u kimgadir ziyon yetkazardi, kimnidir esa tilga pora qilib yuborardi. Shu taxlit katta bir tosh uchun mening boshimga urdi. Birdan kuchli og'riqni sezdim va tanam hech qaysi bir og'riqni his qila olmay qoldi. Men bir muhlat og'riq va turli xil xayol savollardan foriq bo'ldim. Yerga yiqildim. Nafas olishga biroz qiynaldim. Hozirda o'lim ta'mini totish naqadar achchiqligini men his qilib turardim. Ko'z oldimda esa baland bir bino ustimga asta-sekin qulayotgandi. Balkim o'limimdan oldingi vaqt, hodisa, holat, manzara men uchun sekin o'tayotgandir. Ammo bir soniya ichida butun bir hayotimni to'liq ko'rib chiqishga ham ulgurdim. Ko'p qavatli binoning qulashi esa mening ustimga ko'rpa bo'ldi. Men sapchib o'rnimdan turdim. Chuqur-chuqur nafas olardim. Xansirayotgan edim. O'rnimga qaradim. Ko'rpalarim salkam shaloba bo'lgandi. Menga nafas yetishmayotgandek bo'ldi. Xonamdagi derazadan ko'chaga qaradim. Hamma yoq osoyishta, sokin, tinch. Tong endi otayapti. Xayriyat, tush ekan. Tush. Oddiy tush. Dahshati, bergan manzarasi, xullas barchasi tush. Xayriyat. Yaqinda internetda ko'zim tushib qolgan edi. Statistikaga binoan har kuni yer yuzida salkam 100 mingdan ziyod inson vafot etar ekan. Men bugun tirikman. Demak, menda yana imkoniyat bor dedim. Tonggi shabada esa menga biroz dalda berardi. Shu payt qo'shni mahalladagi masjidda azon ovozi yangray boshladi. Bomdod namozi. Ha, tushundim. Men hozirroq masjidga chiqaman. Men ulguraman. Albatta ulguraman. Allohu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح
Hayal el falah. Hayal إله إلا الله.